Hosiliga jinnisini ko'rsataman, qaranglar. He-he! Voy onasini emsin. Mana sizlarga okean, akalar. Короче, Italiyaga ketyapmiz, hali bor. Lekin bu suvni go'zalligini qaranglar. Voy mashaalloh, akalar. O to'g'rimizda такой shahar bor ekan. Lekin odam mazza qilyapti-yu. Suvni ovozini eshitdinglar yaxshilab. Lekin odam mazza qilib uxladi borib. Такой allalir ekan sizlarni hamdaqasiga. Zo'r gap yo'q. Opa, qaranglar, kораблlarni ko'pligini. Aka, Italiyaga kirdingiz, bildingizmi? Ha. Italiyada yuribsiz hozir, e? Italiya. Katta pitsimiz. Pitsimiz, e. Короче, Italiyani xudo xohlasa zo'r joylarini ko'rsatib beramiz. Lekin odam mazza qildi. Bizim uyg'ondi, tushdi, Italiyadamiz, aka. Ham otel, ham yo'l, ham vaqtdan tejaldik. Gap yo'q, borib. Mana hozir hamma Italiyaga ketyapti. Lekin maslahat beraman, Yevropani mana shunaqa kораблlar bilan sayohat qilsanglar, to'g'rimi, aka? Вообще maza narsa lekin. Er xotin bo'lsanglar вообще kayf bo'ladi. Lekin ani kruzda ham bor lekin. Lekin kruzda bilasizmi, sekin yuradi, biroq tez kelmaydi. Ha, bu uchar ekan bu. Bu uchar ekan lekin. Ey, Italiya. Nima gap endi? Bella ciao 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 ashulani eshitamiz hozir. Ey, Italiyaga kelib pitsa yemaslik bu xato bo'lardi. Ana qaranglar. Lekin biz pizzani faqatgina pomidor va sirligini yapmiz. Xuddi shunaqa. Qani, tep ko'ringchi, emotsiyangizni ko'ringlar. Lekin qaynadi. Par par Va par. va va va. Qani qani qani. Oh, Otabek kelmasangiz hozir qolmaydi, aka. Qani. Bismillah. Mana shu joyda eng shirin joyi mana o'rtasi bo'ladi. Xato dedim. Va va va, mashaalloh. Ha, bismillah. Qarasanglarchi buni. Kolalar bilan ketadi-yu. Vo, aka, siz vashi. Qani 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 qani. Ana qaranglar. Давай, огонь. Qorin och, kораблda bizga ovqat berishmadi. Shuning uchun mana pizzani jinnisini tiqamiz. Qanaqa ekan, e? Zo'rmi? Yoqimli ishtaha. Rahmat. Da, yoqimli ishtaha. Italiyaga kelsanglar, обязательно shunaqa pizzadan yeb ko'ringlar sizlar ham. Hosiliga kadrni itini ko'rsatib beraman, qaranglar. Oho, biza Italiyaga kirib keldik. Mana BTR qaranglar. Hu-hu. Короче, akalar, Italiyada havo mana jinni bor. Hozir Kolizeyga qarab ketyapmiz. Qaranglar, mana shu domla ham manimcha 150 mana shu domla aka. Undan ham ko'proq bo'lmasa. Undan ham ko'proq. Men ko'rasam, asfalt emas, toshli bor, toshli. Otabek aka, nima bu yerda go'p-so'pchilik ko'pi? Yomon qilaman. Yomon qilaman. sindirib. Mana oldimizdagi politsiya mashinasi. Mana bu ya, Mustang. Ha, lekin bu politseyskiy. Ha, migalkalari yo'q ekanda. Nimaga bor? Tepasida turibdi kichkinagina. Ha, ko'rdim, ko'rdim. Yo'q joydan paydo bo'lib qoladi. Viu viu deb. Lekin gap yo'q bor. Hey, nima gap? Endi olyapman. Italiyada avariyani jinnisi, qaranglar. Jaguardan boshlangan. Mana Jaguardan boshlanadi. Qani yuringchi, yuringchi. Qizil oshisi yuramiz. Lekin politsiya 4ta mashina naqd bor. Qaranglarni 1 2 3 4. Bayrog'i to'g'ri to'g'ri. Voy onasini. 4ta mashina avariya. Qaranglar, shundoq Kolizeyni tagida o'zbeklar, hormanglar. Nima gap, e? Короче, o'zbeklarni ko'rib qolsa odam mazza qilyapti bu yoqda. Hozir Kolizeyni aylanib yuribmiz, O'zbekiston bayrog'ini tanitib. Aka, nima ish qilasizlar bu yoqda? O'qiymiz. O'qiysizlarmi? Bo'ldi, aka, o'qinglar. Aka, nima gap, bormi? Yaxshimisizlar? Hozir naroda gayla turibdi. Lyukdan tez tushib olishim kerak. А то bo'lmasa oldingi safardagi yana gayli to'xtatib bosh og'riq qilishi mumkin. Gap yo'q lekin, mazza. Azar, biz Birlashgan Millatlar Tashkilotini Italiyadagi bosh ofisidamiz. Hamma bayroqlar bor, O'zbekiston bayrog'ini topolmayapmiz. Qani, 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 yuraverinchi. O, Qozog'istonni ko'rdim. Ona Qozog'iston. Qani, qani, qani. O'zbekiston qani endi? Ana O'zbekistonni ham ko'rdim. Qani? To'g'rida mana. O, mana, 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 jigar. Ko'rdingmi? Ha, mana O'zbekiston. Vatanimiz bayrog'iga bitta like. Gap Dunyodagi yo'q. eng chiroyli bayroq O'zbekiston bayrog'i bo'ladi. Qani, qani, to'g'risi to'xting, to'g'risi to'xting, aka. To'g'risida to'xtadim man. Mana, akalar. Ha, boshqa ko'rinadi ko'zimizga bor. Mana Italiyada hozir biza takoy aylanib yuribmiz. Ohoy! Qaranglar, qayerga keldi biza. Shi go'zal joyga keldi. Nima bu, Abdurahmon aka? Bilmadim, manimcha bu harbiy bir ana qal'aga o'xshayapti. Oho, odamni qaranglar ko'pligini. Biza halol restoran qidirib yuribmiz. Bu yoqda turklar restoranlari juda ko'p. Chiqmadimi Otabek aka halol restoran? Yo, topganmiz, ketamiz. Hozir lakasi bo'ylab ketamiz. Qaranglar, eng ko'p ko'radigan mashinam Fiat, Peugeot и Jeep bo'pti, Jeep. И militsalari, o'sha gaylari, u mana mashina qaranglar. Jeepda yurar ekan. Voy, mana daraxtli joylarni qaranglar. Farg'onaga o'xshatdim. Totti, Francesco Ah. Totti. Uzbek Vabbè, football, no, okay. no, no, Okay, no. you know Uzbek football player? No. Eldor. Eldor Shomurodov. Yeah! Give me five. Ciao. Okey. Gap yo'q. Eldor Shomurodovni bilishyapti. Oladingiz. Olgan lekin gap yo'q. Kim bitga qo'yma lekin dedi, ko'ndira olmadim. Abdurahmon aka ashula ayttira olmaysiz mana shularga. Qani? Lasciatemi contare con la chitarra in mano. O aytyapti narod bittasi. O. Ukam aytdi. Gap yo'q, qora lekin. Aka, bulbulni ham sayrata olasizmi? Короче, Italiyada Shunaqa joylarda biz yuribmiz. ana shu jinni joylarda yuribmiz. Qayerda yurganimizni o'zimiz bilmaymiz. Ovqat topsak Ha, halol restoran qidiryapmiz. Lakka surib qo'yganmiz. Yuribmiz. Ovqat kelgan joyimiz yoqing. Qaranglar, halol restoran bor ekan, o'zi bitta dona ham endi. U ham yonib ketgan. Yorib ketdi. Halol ovqat qidirib keluvdi, yonib ketgan E, bular atilatdan yoqib yuborishgan bu yoni bor. Yo, yonida mana. Qaranglar. Bismillah halol food. Mana bu qo'yamiz. Mana bu tomonga qo'yib ovqat.